Assalomu alaykum. Qanday? Baxayr bo'ling, o'zi yaxshimisiz? Qanday minsak bo'ladimi? Bu kishini kattaligiga qarang. Mana mindik. Yo, bismillah. Hey, mindingmi? Nima shtiring yo'q ekanda. Mana shtiring endi. Ha. Bu cho'p bilan sudraysizmi? O'tir, o'tirmasang bo'lmaydi. Ha. Langar otdan Voy. katta bo'ladi. Go'tiga deyadi. Voy, mana kishti ham mindi oxir. Omudaryo kishtilariga. Mana do'stimiz Ismoiljon va yana ham do'stimiz Xongeldijon men bilan. U akamiz otlar nima? Shermamat akamiz kishini kashallayaptilar. Bitta et olib bermasak endi bo'lmaydi unga. Gap yo'q. Boqosizda. Gap yo'q, gap yo'q. Voy, mana bu Omudaryo. Qarma, ko'rasizmi Shermamat? Cho'pida tukuring ya. Bildiring ko'r. Buloq dangalanda. Tartadingga tartindak. Hey, bo'ldi buni. Ali kiri. Yani endi var. Ketyapti bu, ha? Bu nima bu? Kangakmi? Hech nima yo'q ekan. Ya, Shermamat sol. Aziz do'stlar, hozir bizda mana bu Ismoiljon va Xongeldijon bilan kishini oldik. Buni boramiz do'stlarimiz yonigacha shunday kashallab, undan so'ra u do'stlarimizni ham olamiz, nasib bo'lsa. Boshqatdan minamiz deydi. Yangidan minamiz. Nima? Shonimizdek to'ror takka terar. Ketyapti bu kishti ya. Xongeldi. Shtiringini saylab tuting. Ha, mana ishtiring, mana. Mana yana men baxtli chiqdim. Tashlagan changakimga yana baliqcha ilibdim. Ismoil! Ana u sizniki bo'la qolsin endi. Yuqori minsangiz oshog'i o'tiring, xo'p? Nima qilmang. Keling, keling. Keling do'stlar. O'rdan keyin. Sakrab minmang. Men tartishaymin-da. Ha? Men hozir oyman. Keling, keling, keling. Oshog'i o'tiring. Huytta. Huytta. Ey, mana bundoq qilib langar qilmang, o'rtada o'tiring. Elda yengilroq bo'lsa, sora shuncha yaxshi bo'ladi. Kuraverib ishtiringni barobarlab ketsang bo'ladi. Xongeldi ular to'rttasidan yurmoqda. Ulardan baliq sotib olamiz, Xongeldi beramiz. Changak. Changak Sotmoqchimi Say, shulardan olamiz. Buni kattasi tutdi. Tutib Jamlavey, jamlavey. baliq tutyapti u yerda changakda. Ko'p katta ekan ro'mol. Ha, shu katta. Ha, baliq tutyapti, kelma, kelmayman dedi. O'tib bordik o'zi nima qilasiz? Pishirsa bo'ladi-ya, goz nima kerak? Kelmaydi. Ramillo chobi, Ramillo. Ey, ro'mol! Ey, ro'mol! Boshing aylanadi keyin bo'lsa. Bir o'rinda shu yerda. Voy, sabrak soldi. Nima bo'ldi? Ketdi. Yalim ketdi bekala boycha. Ey, bachim, chekotdi bu. Chiqmaydi. Ey, bir og'ramda o'ltiringlar, Dog'injon. Bir odamda o'tirsang ishga bam bo'lmaydi. Sayohatga ketyapti bizlar. Mana qoldi. Arumon! Tuzma! Jarmanaga ketadi, jarmanaga. Ketamiz, nima qilasizlar? Chek beraymi? Qayshida yo'qmi ketdi? Ashag'ish gap yo'qmi ashag'imda? Ashag'ish gap yo'qmi? Katta bolalar bir Yallan ishlar shunday dediku. Matin ajdar bormikan ey narsa? Ey, Raymullo. Raymullo, o'rtada o'tiringlar, o'rtada. Ey ajdar. Usmon, mana ajdar mana. Mana. Kallasini chiqar to'xtatgan. Mana keldi, mana keldi. Yo'lda yurayaptim, jangallar. Ha, o. Yomon tez ekan. Muhtoj bo'lsanglar suv boqa suradi kishini. Mana shunaqa kiysa uzoq boradi suvni. Kema bilan daryo, Amudaryoni ichini ham aylanib chiqdik. Do'stlarimizdan rahmat. Tushdik bizlar ham. Rubenxon. Yo'q, bismillah. Yashang aka. Yo'q, bismillah. Sayr ko'ring, maqsad kechirasiz. Degan mana o'zim mindik mana. Do'stimiz Rubenjon. Man aka, shavoli. Amudaryon balig'i. Mana. Bachalar o'lmasin, shu nima qiling? O'lmaydi. So'taylab qochma, qochma, qochma. O, qochma, qochma. Mana tutding. Ofarin. Mana bachalar. Ofarin sizga. Oling. Qani dog'on kelgani? Oling, ey. Bu ham oyiga chiqdi. Boyga chiqdi. O'zi bir raqam bo'lar ekan, orom o'ltirar ekan, sora kelinglar ekan buni. Unda yursa ham yurmay ekan. Taylang, taylang, taylang. Shu yaxshi kelgan joyi. O'yt o'ynashi. Mangan bay. Ey, men aka nima qildi vaqt. Amasa kichik bo'lsa ham narsa qilinglar-da. Ay, sizlar biladi-ya. Ot bo'ldi, kattasini tutdi yurtdi. Yer cho'p beradimi? Olingan tay bitta nima bering. Daryo qo'ydim. Ey, yetdi. Sizni beraymi? Tutdingizmi? To'xta. Hey, yashasin, shunday tutdi. Bachalar, lekin ehtiyot qilsa tutasiz meni. Kiyani tuymaz dedi. Bola rosa aytdi, bu yerda o'zim tutolmasdim. Mana bitta tutdim ichini. Mana bu Yo'q, meniki. Ko'rsindir deb vaqtida. Shu yerga turib qo'y. Lekin men 4 dan 5 ta tutdim shekilli. Yo'q, ey, deydi o'zi ekan. Ey, dayda keling, Yo'q, katta katta chiqarim yo'q. Amatinxon. Hey, Matin baliq to'g'ri. Tushing, voy, yoring uni. Ismoil, bizaniki bormi? Deyapti, kam qoldi. Kilo tutib oldi, birta kilo tutdi, bildingiz? Birtadan boshqa ol tutilmagan shekilli bizaga. Ikkita tutding, ne? O'rgan bir tane. Ikkita bo'ldi rosti. Ha, biz ikkita tutdik. Ro'monxon nechta tutdingiz? 4 dan 5 ta tutdim shekilli. Mana ketadi daryoncha chakarga bular ko'p tutibdi. Ha. Hay, nasiba bo'lsa kelaveradi. Mana tutamiz, bir tane olib kelyapti oldiga shu hozir. Suvuntadan ham xabaringiz bor shekilli. Ko'rinadi biron vaqt. Voy, voy. Yemabdi u. Bir mazali qurt qo'yganman baliqlarga. Endi şey yesa kayf qiladi baliqlar. Ha, xo'sh, shuning uchun aylanib aylanib qochar ekanda. Man aytgandim seni. Yo, ba, chindan ham gap o'tirdi ekan. Tushunmayapman. Tushunmayman. Gel, kango gördüm ben çatıyorum. Farklı tarafta bana modis motoru var, karaca. Onu maşinin arkaya götürdüm. Ya u mashina dumadan ko'rdimi? Ildimasaga taq-taq qiladi, turgan bo'ladi. Hey, to'r shuni ichiga tushsak bo'lmazmi? Aziz do'stlar, mana bu yerdan biz oshna do'stlar bilan kelib 7-8 ta baliq tutdik. Endi vaqtimiz, qolishimiz, zamonimiz o'z adog'iga yetmoqda. Endi biz bu yerdan nihoyat ketamiz. Umidki sizlar ham bu manzaralarni ko'rib xursand bo'lgan bo'lsangizlar, ko'rdinglar, amalaringiz kelmaganimdek aylandik daryo ichini. Juda zo'r bo'ldi. Endi mana do'stlar bilan past harakat etamiz. Bizni tomosha qilganlaringiz uchun rahmat. Albatta bizning kanalimizni like eting va subscribe qiling. Xayr, sog' bo'ling aziz do'stlar. Yang bisa berikan kilo.